Ketdi. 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 Endi baraka. Partiya endi birov gapirganda bak, xursandmisan deydi. Bor, bor, bor. Qachon ketdi? 159. Bo'ldi. Bak, to'rotni bog'ildadilar shu oqsoqoldan. Beylakdan kelgan 180 ga sotdik. Men mana shu Laylaydagi do'stim bo'ladi. Shu atay meni deb kecha kelgan. Mana xizmatini ozmi ko'p qildik. Siz ham rozi bo'ling xizmat nimalarga mo otib sotganingizga. Mana shu biz og'ayni bolalarni bariga salom deymiz. Nasib qilsin. Botgandan kelibsiz-da, oqsoqol? Deylik. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar, jilqi suyuvchilar. No'qatdagi bugungi jilqi bozorida men tartibni boshlayman do'stlar. Agarda cho'ng ot izlaganlar bo'lsa, savdolashib, bağlashib ko'rsangizlar bo'ladi ekan. Bugungi chiqarishda No'qatda ko'p ot o'ta ko'p kirgan. Oldinda turgan otning bahosini bilaymi ekan. Otning bahosi qancha ashab? 500 ming. Jashicha. Oshtirsan? Sen tartmaytanmi? Sen tartayinmi? Yo'q. Ha? Ana men olib kelib to'stasin. Tartma. Bundan tartma. Jashi qancha? 6 yaş. 6 yaş. Boy 1.70. Chiqadi, ha? Qayerdan? Sajdaga. Sajdaga. To'rtdan chiqarib ko'tar. Neni? Bo'ldi. Birinchi nomerdagi otni mына esi жерде турат. Баа болуп атат достор. Эми сатыла турган аттарды бир чекеден сиздерге көрсөтүүнү мен баштайын. Көк аттын баасы канча? 500 миң. Жашычы? Пишти. Пишти, а? Бой 1.65 нарак бере чыгат достор. Номер айтайлы сурагандарга. Ha? Номер айтып коелубу? 227 мен 12 98 98. Ушул номер байланышка чыгасыздар. Мына темир көктү көрдүңүздөрбү? Бою 1.70ге жакын чыгып калышы мүмкүн. Мына бир жоон жол болуп турат. Көкүрөктүү. Көкүрөктүү бир келишкен. Аттын баасы канча ака? 250 миң кем бар. Жашыча? 3 жашар, бышты. Номерди айтың ака, сурагандар бир чалсын. 73 менен. Ha. 20 19 86. Ана. Ушул номер байланышка чыгасыздар, созулашып көрсүн. Бою 1.65 дегенде чыгат. Экинчи номерде мындай бир оруп башка десек экен булар. Иши жакшы. Канча экен ака аттын баасы? 150 миң. Жашыча? 5 жашар. Мына ушу акамдын атын сатып беребиз азырчы. Номерди айтың ака сурагандарга. 221 мен. Ha. 47. Ha. 47. 27. 27. Только WhatsApp иштейт. WhatsApp иштейт экен. Аттын жашы туугандар 5 жаш, анан бою 1.55 тегерек чыгат. Курчат булчу. 5-5 ат окшойт ака, а? Айдаңыз аркаларын көрсөтүңүзчү. Мына. Болду. Ошондойну издетти. Башы эңилгенде кочуш керек. Аттын баасына ака айтың. Токтоң. Канча? 250 миң. Жашычы? Канча? 4 жашар. Бою чыга туугандар 1.65 тегереги. Колу таза. Кашкасы дагы келишкен, мындай сүрдүү ат да. Серьезный ат дейм, айтайын. Мен акам ушу номерди айтың, атты сатып берели. 78 мен 79 46 98. Ушул номерге байланышка чыгып, соодалашып көрөсүздөр. Аркасын бир көрүп коелу айдаң, ha. 250 миң дейт, 3000 доллардын тегереги достор. Хоп. Аттарды көрүүнү баштайбыз. Дыйкандардын аттарын көрүүнү баштайбыз, достор. Ат негизи өтө көп кирген. Бир айланып чыган баары үчүн. Көп кара аттын баасы канча? Канча? 300 миң кеми бар экен. Жашычы? Канча? 5 жашар. Айдай бер укам. Универсал базары. Универсал базары өткөн алдында бүгүн ноокаттагы жылкы базар тартылып атат. Канча дедиңиз атты? 150 миң. 150 миң. Саман канча экен? Саман жакшы беле? Саман наркын айтып кой. 90 экен бар. Интернетке чыга элекмин берем дейт. А, мына киши айтабы? Оны бир сүйлөп берсин анда. Аттын жашын айтыңызчы ат. Ака, интернетке бир чыгың мынеке. Каерден келдиңиз? Ой, ана эмне болду? Аттын баасын айтың. 150 миң, жашычы? 8 жаш. Мына тартып коюң. Мына киши да ачык элек экен. Самандын баасы 90 миң дептир. Жашы канча? 6 жаш. 6 жашар. Эки номери, эки аттын баасы биригип получается канча? 280 миң болуп атат. Жок, э? Кайсы канал? 240 миң болуп атат экен. Универсал базары. Универсал. Ооба. Универсал Үчбай базары. Ооба, Үчбай базары. Универсал Үчбай деп коет окшойм. Көчүк жок экен. Бак, аттын баасы канча экен? 100 миң. Жакшы экен. 100 миң болсо 100 миң жарык мына ушундай аттын мерткесин, достор. Ат өтө көп, э. Зыз дейбиз, жакындатабыз. Кара кайда? Машалла, машалла. Ой, мен 8 7. Ат өтө көп, э. Канча берди атка? Ат багылда беребиз. Тириктер багылдат. 150 dediniz battı. 350. 350. Олжобай, аттын баасы канча экен? Берак келсең. Олжобай. Өткөндө ким бирөө сурап атты, Олжону тартпай койдуңар депчи. Ак жол. Кара аттын баасы 500 миң экен, достор. Азыр жакшы элдер. Толук маалымат сурап коюн бергүчү барып. Бир катар сурап коюн. Аттын баасы канча экен? Сен таптан болуп тур, ат таптан. 230 миң экен. Жашычы? 3 асы. Кара кашкан канча деп туруп турат? Турадан бир болсо ат бурушту баштады да. Мына ушу менен. Ушу баланын жүзүн бир жаркып коюнчу. Ушу кара ат таласым турат. Ал. 300 миң экен. Жашы канча экен бунун? 5. Олжо мындан да бааны баштады мынакей, достор. Олжо сура, катуураак сура. А. Машалла. Олжо, буква К-нын баасы канча? 250. 250 миң. 250 миң. Нар кара каш, карачы, кара кашка дейин деп калдым. Кашка эмес экен. 500 миң. Жашы aka? 8 жаш. Мына. Бул жөкө мынага бааны урутат. Азыр жерде баа болду. 260 ming so'm pul beradi. Xursand kilo bo'lar ekan. Bo'lmasa men aytib yuboraman. Bor deb qo'y. Ne qo'yib bermaydi obla? Voy, aytilgan so'z otildi. Nima deysan? Sotalasanmi? Yem go'shtini. Sen sotasanmi o'zi? Bundan o'xshayman. Ber. Ber ekan. Bor. Ey. Nima bo'lsa sot. Ne qancha? Ne bo'la? Mana shu bolani menga qarang majburlar. Ulan настроение olib ketmaydi. Qulun 290 ga sotildi, meni otim 280 ga sotildi deb. Saban, saban. Bering aka, voy. Bering. Bering ham. 85. Qulunni puli bor. Bor, bor. Yo'q, soting endi. Qancha? 90. Rendama, bor bor. Bor aka. Men ham sotaman bo'ldi. Qancha bo'ldi? Mana shularni gapini oldin Bering. To'xtang, Emilni chaqiraylik, qana. Emil! Ha, 95. Voy Emil! Bor degin shuni. Qisqan beraver, yaxshi bo'ldi. Emil! Ammoga qarada o'tirsiz. Qancha oldu? Ne oldu? 300 ming so'm. Anam ne dedi o? Yo'q ya. Ha, ketgan. Ottabga olayni. Barakangni aytmayapti. Bo'ldi, 3200. Bo'lsa beraman. Sizdan olib birov barak topish kerak, bering. 5 ming so'm pul bor. Buna berlat erkeşe. Yo'q, Odil aka, bu 5 mingga chiqib, xarajat qilib Bor. Bor 300. Endi bering aka. Voy. Ot qoladi, o'zim qolaman. Hammalaring ketasizlar. Voy, Bor dedingiz. Endi meni qo'shma. Ne dedi? Sen turaversan, pulni qilasan. Pulni kerak yo'q, sotsam oldi. Yo'q. 260 bo'ladi. Ha? Aytaymi? Мына кулуну 260 миң болду абы. Мына келан калса. Кала кыз болду. Chaqirda 260 ming bo'ladi. 15 berchi buni. Berchi 15, 15 ga bersin. Pulni o'zini. Ber. Ulan berme. Barakani aytaymi? Endi bola Qo'shqon sayin betingga qon yugurib yaxshi bo'ladi. 800. To'g'rimi? Ko'tarib qo'yish kerak. Sot endi. Kelmas qaraydan qo'yaman. Qotvoy berdi. Men qotdim. Bor, 120 ming. 120 ming. Yilla bozor bo'lib o'tadi. Yilla bozor bo'lib o'tadi. Ha, ko'p. Ha, endi zarur uchun sotyapti. Bor sotasizmi yo'q? Bor ekan sotyapsiz, taqsir. Bor ekan sotyapsiz. Olgan odam baraka qilsin. Ha, ba'zida. Men odam 5 so'm chiqsa sotaver, bular men chiqmay. Bor baraka. Buni kim boqadi? Bor 20 mingga berasizmi? Ha? Bor deng aka. Qog'oni jo'nida tura olmaysiz. Bular bitta bormi? Ha. Ber. Bor deng. Bor deng. Ha, bo'pti. Ber. 290 ming. Qancha yerda? 95 ming. Ber endi. İşinizi bitirin. Yaxshilab pul berdi. Men 5 ming 10 ming keyin birovga bersan, Qanchaga chiqdi Aziz aka? Qanchaga chiqdi? 120 ming. Ha, qulun o'zimi? Qulunning o'zi 120 ming. Qulun oladi. Qo'yni sotsang sot. Ya aka, tayda sotdimdan, men turib 2 yil boshdan keling aka. Hozir qochirganmisan. Hakem beradi. Sotdim aka, yaxshi bo'ldi. Men sotdim, jasab keling. 5 ming so'm to'xtab tur. Oxirgi Bular gap qo'shsin. 35 ming so'm pul beradi. To'xta gapiraveradi. Yana yo'q deydi. O'zida gap chiqdi. Undaydan 10 marta bo'ldi. 40 ming so'm. Yo'q, aka. 140 ming. Yo'q, aka. Nima qilsang mana shuni olasan. Sen sotolasan, mana shu oshib bor-bor deb. Bor. Xursandmisan? Azbek, alashatlarga 140 bersa berek. Katta pul bo'lib o'tar, bergin. Iskandarning bolasidan suylan. Bor beradi. O'zimizdan aytib hech kim istamadi ha. Iskandarning bolasi dindalan bo'lsa kerak ha. Dindalan. Mamlakat o'zidan bo'lsa kerak. Adli odam. Yamonga aytaman debdi. Yo'q, xursandsiz sotib olmaysan, ha? Qancha bo'ldi? Men qara Aziz. Pulni o'zi oldi. 5 ming so'm qo'yasinmi? Ha? Ben şu Bol 5 ming. Ene bola bağlınızlar. Qirimiga bor. 145 ming. Elimde duvardım, özüm 154. Olasan. Undaqa demadi. Nega bor 50. Bor 50. Bor. Bo'lmaydi. 50. 150 ming. Bor aka. 180 ming berdik shu. Qo'y men olib jo'natma. 160 ga sotaylik. Harakangiz bormi? Bering shuni. 160 mingga bo'ladi qo'raq. To'g'ri qashqa. Yog'dan o'tib ketsang bo'ldi. Barakan aytdim, bara. Nereye ben To'xta, biz oldingi kelmaydi. Buni so'raylik. Buni gapni ikkita qilmayapti. Menga qarang. Menga qara, bitta gapiramiz yana. Ikkovimiz ham ketaveramiz. Mana shu menga qaragin. Meni sen gapni sotib. 65 ming so'm pul berasan. Menga qarang. Shuni yo'q, shuni bering. 165 ming so'm mana bozorga sotib beraman. Ha. Endi manovi biz menga qarang, men eshitib tur. Biz og'ayni bo'lamiz. Bu otni ishonchi haqiqiy shunchasini o'rtaga tushyapti. Shuni bering. Bu laylayda. Bor balaga, bor balaga degan 65ga. Shu bola gap qilgan. Eyvallah. Ozmaz men bitta desa bitta dedim. 25 ming qo'shildi. Bor barakani aytdim. Bor barakani. Balon tikka bir xursandsinmi dachi? Yig'maz. Болор жерин айтчы. Берет, берет, берет. 210 mingga chiqdi shu qulun do'stlar. Qulun o'zi. Bor. 210 ga chiqib ketdi, ha? Je olibdi, je osibdi. Bo'ldi, dam 5 ming sotayman. Dam 5 ming Bu jala osibdi. Bo'ldimi? Ber, bor baraka. 5 ming 15 ga. Bu yoq 15 ga qancha to'shanga bor baraka desang bo'ldi. 15 ga ham bo'lmaydi. 20 gacha. Bor 20 ming olasiz. 220 ming bo'ldimi? Ha? Jig'itsa qilgan jig'itaydi mana shu kichkina bola. Bor baraka, bor. Ha, o'sdi. O'sdi bu ikisini. 220 ming bo'ldi. Nima bo'ladi bu yoqqa? 220 ming. Biraz. Bak xursandmisan degan. Biz. Bor balaga. Quruq gap qo'shganim yo'q bor. Bir geri o'gin shuni bor balaga. Bak. Ve ama geri o'lasan hozir. Mana shu quruq doydi shunchalik nima qilmay. Nima dedingiz? Ene bola oltami? Yo'q, o'zi 200 qancha bo'ldi shunda? 235 ming. 235 ming. Ulun o'zi. O'zi. Ko'p. İskender bolasi uncha yo'qmaydi. Bor baraga degin. Ne oldu İskender bolasi? Uncha yo'qmaydi. Bor degin. Birli ustozda bor. Ey. Bor. Nima yaxshi. Deding 250 ming. Jarluni aytchi. Endi menga qara, shu umidvor ekan, bu bekor ekanda bu fursatda bizga o'xshagan foyda qilmaydi. Mana shular boqib otgan. Hech kim tashlab qo'yar ekan. Boshlar keyin YouTube'dan ko'rsa, qanday o'tdi? Живой ko'rganda o'tkazamiz. Mana shunday olib bersamchi, mana shunday. Mana 240 ming so'm. Aziz, Aziz dedingan 10 ming o'tib berasizmi? Hey, beraman. Baraka degin shuni. Rahmat. Yaxshi pul oldi. Kazlashma, 240 ming so'm. Bor, xursandmisan deb qo'y. Ey, menga qaragin. Hamma ham ko'ryapti. Bering ey. Barakada bering. Bor degin. Bor desang, o'zi sotaverasanmi? Aziz bunday aytib, bilasiz. Yaxshi pul emasmi, yomon pul? 240 ming az ekan pul u. Ey, shuni ber. Ey. Beringa o'shanchasi qarab turadi. Ey. Aka, bir oldim, patlalatlardan. Ey, bor baraka deb. 245. Ova. Bir ikki bilan Баланын сөзүн чыгып калдым. Аркада шакача. Бул 245 миң болса биздин аттар канча сатылат? Endi qara biza gapiramiz. Ko'tarasan. Namazı. Aziz, Aziz. Bak. Hep baraka ko'raman. Hep baraka desa. Murunga bering, murunga. 50. İskender, bolasi uzoq turadigan. Ana. Sen bir men gapim bir ziyon qilgin, bablarga degin. Ey. Ey. Ey, degin. Bolam qo'la ketib qoldi. Rosa ham gapi. Ey, bergin. Ey, bunda. İmom, bolam. Кийим көрөсүңөр YouTube'dan. Мындай туруп. Ey, bor deb qo'ydi. Sen qayindoqqicha jigar ezilib ketadimi? De. Ооба. 6 oy, 7 oy otib qo'ymaydi uka. Bor deb qo'ydi. 3 yil mehnat qilish kerak, ey. 3 yil emas, 5 yil mehnat qilgan zo'r. Ko'zi og'riq, quloq og'riq bor uka, bor baraka deb qo'y. Nasib puli cho'g'i yetsa. Bor, xursandchilik. Ber endi. Bor baraka. 250 миңге чыкты. Meni bo'g'ib tursang, boyadan beri 1 soatdan beri shu bola mehnat qilib. Sotasanmi o'zi? Ani sotasanmi? Bo'lib qoldim, bo'lmay qoldim. Ey, bo'lsa borsin. Menga qara. Ey, bunaqa ko'p bormi? Bunaqa. Menga qara. Bu keyin atak bo'lmagin. Bor baraka. 5 ming so'm beraman. Xursandchiligimga sotib. Zo'r bo'ldi biroq, tushunsa. 5 ming. Bormi? Bor baraka. Bor baraka. 270 ming. Ey! Bor baraka. Rasizmi? Soqov emasmi? Suylayversin-da. Suylayversin. Давай, bor. Bor. Ey, bitta. Ber endi. Siz bu soqov. Ey, toy qilyapsan mana. Biyani olib ketaverasan. Bor. E, be, bekorga qolibdir be. E. Ketdi. 290 mingga. Bo'ldi chigitiga. Yaxshilab tortib qo'yishsin arabini. Qudrat aka bop qilingan-da machi. 290. Qudrat akaning janida cho'ng ko'rindi o'xshaydi bu. Va bechara emidat oxirgi sutni emidat novchi. 290. 290. 300 degan edi, olim. Qudrat aka qochib ketavermaysiz. Qila qizitdingiz endi. Direkt tuzuksiz. Boğazmi Qudrat aka? Erkak. Minakey. 290 mingga bıyılqı qulun. 290 ga. Sotib otiladigan. Enesi bo'ldi do'stlar. 100 qancha chiqdi? Qancha chiqdi enesi? 150 qildi, 200 ga ham bo'ldi. 150 ming. Bering. Berami? 230 ey. 90 da qilayasinki, bering, sizdan olguncha bari. Habib. Habib. 10 mingga berasizmi, 50 mingga? Bor. 250 ming. 250 ming beramiz, qori. Bor. 250 ga berasiz. Berasizmi? Hayt! Barakada. Barza, barza baraka. Barza. Chiqmas, bor baraka. Barakada, baraka. Bor. Bor. Bering to'xtazaga. Aziz, berib atdan qilib keyin. Bor baraka. Bor. Meni qarag'in. Sotib turibchi, sotib turib. Sen tomosha qil. Chig'ib olib rahmatni aytasan uka. Bor. Shuni bil, qodringni. Bunday qodirga evayt qayra. Sotim, barakada. Bor. Berasiz aka. Bunday qodir. Yetim puxta, bor baraka. Bor baraka. Bor, bor. Demak, tashqaridan bilinyapti sizga. Ey, ey. Aziz, Aziz. O'zingni qara. Oluvchini qara. Bu ot chiqib ketdi. Bor baraka. Vaz aka, bering. Hisob qilavering aka. Meniki xursandsanmi? Ey sen. Berishi bilinib turadi buni. Bor. Bo'ldi. Bor. 65. Yo'q, bilib turadi, tashlab, o jetkizib beraver. Gazi ham qolmadi, gazi ham qolmadi. Bo'ldi baraka, 70 Bor. Xursandmisan deb bor baraka. Xursandmisan deb. Burunga uring, burunga. Hamma berdi. Burunga bering birdi. Qochmaydi, qochmaydi. Xursandmisan desang, hozir hamma barakat o'radi. Bor. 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 Xursandmisan deb. Voy, unaqa qilma, xursandmisan deb ayt. Xursandmisan deb yo'lga chiqmayapti. Bering, boqadi. Qo'shmaydi. Bor. Bor. Haydi. Endi. Ey, barakat qilaman. Yomon xotin ekan. Sizga qarab bor deb. Bo'l, bo'l, bo'l. Bordi. Lan gel bakırçı. Bak. Ya siz ne dediniz? Ben kulağıma. Hiç bilemedim. Şuna aytlamadınız. Oğlan ne ödedi ana? Kudret aka. Beyni yugab ketamiz. Ha, berib 5-6 oy qolib qarab beramiz. Yangi yilda emasga 500 mingga bitta. Базар туғандар қатты қызыды бүгін. Білгенге базар қатты қызыды. Мынау торы бауырда друзья. Қаншаға? 290 ming so'm. Құнанды екен, а? Жазға пішті. 170-ге барып қалыпсы да? Yozga pishdi ular. Айтылыш бағасы қанша? 500 мың сом. 290 мың болса 300 мың беріп қойыпты да, 300 мың тегерек, а? 290 Bir narx yetalak. Qancha yosh ekan bu? 2 yaş. Odilov sizga qo'l berdilar da. Salomlashib dedilar. Kel bo'pti. Bo'ldimi? Barakani aytaver, ne olsa shu Odilov. Shu bir qarataylik. Kim aldadınız? Endi o'zim. O'zimiz. Men endi bu yog'iga sotaver. Mana maosh endi bu deyman. Ya men aysh bolam bo'ladi o'zim menga. Qancha ko'p 290. Men 10 ming so'mni kechdim. Berasanmi? 300 dan. Ko'kni qancha dedingiz aka? Ha. Bo'pti, siz tortdim. Ko'kni qancha dedingiz? Qancha? 300 ming so'm. Qancha ekan tayova, oqsoqol? Tay qancha ekan? Bosi? Bosi 200. 200 ming. Жашы көрініп тұрады да, жазға құнан болушы мүмкін. Торы қанша екен торы? 250 ming so'm. 7 Так, menda mana shunday tayyorli shu chag'layinchi. Qancha dedingiz aka? 80 kam bor. 80 kam bor. Qancha so'radi? 65. 65 mi? Jo'shmi? Jo'sh. Inseda olur. Жазғы 2, ha? Жазғы 2. Шерақшы? Жазғы 2, жазға. О. Tarttım. Tarttım. 200 dediniz ama aslında. 150 kam var. 250 kam var. Telefonda ayting so'rag'larga. 73 bilan 81 81 80 bunu yaxlatmay aytmaydi. Ana, shuni ver baylanishasizlar. Buni aytib qo'ying aka, 80 minglik toy. Qancha chiqavermaydi? 77 ming. 75 59. 70 qancha? 7. Ha. 05 59. Shuni ver baylanishib sodalashib ko'rasizlar. Bo'yi qancha chiqadi? O'lchadingizmi? Bo'yi 1.45. 45 chiqdimi? Eko tengli bo'lsa kerak, ha? Shunday-ku, ha? Shundoq jazg'i 2 bo'lsa kerak. Shundoq jazg'i 2. Hozir shu bog' bo'ldi hozir. Bor. Jazg'i 2 ekan. 135. 135. Yo'q, qo'shtirmasdan beraverga ayriman beraver yaxshi bo'ladi. Buni yaxshi. Adresini bergan. 135. Binasi qaysi? Kulundu beeleri da ko'raylik. Mana mingga toy. Qancha ekan uka? 200 ming. 200 ming. So'raganing bari 200 ming. Uka, kulundu qancha deysan? Alındı qanchaga? 38. 38 erkak urg'achi? Erkak. Qancha ekan tay? Полторашка. 85 ming? Жазға 2 mi? Жазға 2. Onda bir gelişken kulundu öte çoң beye turadi dostlar. Ya kulundu beye qancha ekan? Sen taqsir. Sen yaxshi. 600. 650? 600 ming. 600 ming. Sana shunday эле кулун сатылды 290 миңге. Айбек туурубу? Жакшы. Сен жакшы. 600 ming. Yusuf burunga jepsin ha bir daha. Qancha dedim bo'ptir qulunni beni? Ha? Qulundan puti. Bularmi? Qancha deyapsiz beni? 300 ming deyapmiz. Qulunni mi? Ha, puli. Minamolarni aytyapsiz 300 ming. 300 ming. Yusuf, be so'raganlarga ne qilamiz? Nomerini aytib qo'yaymi? Aytchi sen. Yani jashini aytaymi? Ha, yo'q, sen telefon nomerini aytib qo'ysan deydi. 0505. Ha. 12 94 74. Ana ekan. Vaqt ne oldu ayt. Qaysi? Tayga nomer bermay, nomer yozmay qo'ydim. Qaysi? Qanchaga buni? Senammi? Ayt. 100'dan. 100 mingdan. Keyin aytib, Va nomerda ham aytib qo'y, va neni uchradilar? 73 ming. 100 ming taym uchradilar, ha? Ova. 3 ta 100 minglik bor-da. 3 ta 100 minglik. 300 ming olib kelsa berasing. Qizlash, azmi-azlash berib qo'yasan. Berib qo'yasan. Nomerini ayt so'raman. 73 ming. Ha. 78 81 16. Ушул номерге байланышып чыгасыздар дагы. Бакыт деген бала кунак коёсуздар. Жаңашма байталдар. Жаңашма байталдар. Быйылкы жаңы карын, а? Буюрса. Экинчи карын. Экинчи карынбы? Жакшы. Сиздер жакшыбы? Мына жинди бошонуп кетти. Бар жок сапырып атпайбы. Кайсы? Кара атпы? Мына кана, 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 кана. Мынабы? Мына бээ базарга келбесин да. Жакшы нерсе экен бул өткөргө. Канчага кетип тур, а? Бээ канча экен? Канча? 120 миң. Бүгүнкү чыгарылышы менен соңуна чыгарабыз. Радио излам ойнады.